Xitoyda yangi zakazlarimiz kelgan. Bugungi zakazlarimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Bular barchasi fokus ko'rsatishda kerak bo'ladigan mahsulotlar bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Men sizlarga qisqacha obzor qilib berishga harakat qilaman. Demak, boshladik. Xo'p, birinchisi mana bunday ko'p tokchalar bo'ladi. Yana bor bundan, xuddi shunaqa turdagi ko'p tokchalar bo'ladi. Keyingi zakazimiz esa bizning keyingi zakazlarimiz mana bunday metallik stand bo'ladi. Shunday muskizni ichiga sig'ib turadi. Qo'yib yuborsangiz 1,5 metrlik tayoqchaga aylanadi. Bu yerda e'tibor qiladigan bo'lsangiz, har xil ranglari bor buni. Qizil, sariq, yashil va ko'k ranglarda, to'rt xil rangda jilolanadi. Xuddi shuni o'zi. Hozir buni boshqacha variantlari ham bor, uni ko'rsataman. Keyingi zakazimiz esa, buni boshqa klientimiz zakazi, buni keyingi videoda ko'rsataman. Bu ham boshqa klientimiz zakazi, buni ham alohida men sizga ko'rsatib beraman. Bu yerda esa mana bunday sumkalar bor, ichida esa mana bunday narsalar chiqarib, ularni qanaqa fokusda ishlatilishini men bilmadim. Lekin ularni zakaz berayotgan chog'imda qanaqa qilib ishlatilishini ko'rib o'rganib olganman, lekin vaqt o'tgan sari esidan chiqib qolar ekan. Xo'p, ingisi mana bunday shisha bo'ladi, bundan ikkita. Shunaqa shishamiz bor bizning zakazimizda. Hozir buni qanaqa qilib ishlatilishini ko'rsatib beraman. Shunaqa qop, ichi bo'sh bo'ladi. Shishamizni olasiz, buni ichida shu yerigacha suvi bor, idishi bor haqiqiy va pasti esa bo'sh, mana ko'rib turganingizdek. Shu yerigacha suv solasizda, kimdir ajablantirmoqchi bo'lsangiz, rostdan suv yoki shampan nimadir quyib berib, qopchaga solasiz. Va bemalol ezib tashlash imkoniyati mavjud, chunki bu yelimdan qilingan, juda ham yumshoq. Keyingi zakazimiz bu yerda mana shunday narsa chiqadi. Xo'p, shunaqa ikkita komplekt narsa, ikkita tayog'i bor va shunchasiga mana bunday narsalari bor. Shunaqa zakazlarimiz olib kelganmiz, buning ichida xuddi shunaqa komplektda ikkita mavjud, yana bittasi bor. Keyingi zakazlarimizga o'tadigan bo'lsak, keyingi zakazlarimiz mana bunday keklikda bo'ladi. 3ta bundan zakaz berganmiz. Yo, sal qiyin ekan. Xo'p, keyingilarga o'tadigan bo'lsak, zakazlarimiz ko'rdik. Keyingi zakazlarimiz
mana bunday narsalar bo'ladi. Buning ichida shunaqa komplektlarimiz bor. Butun aksiyasi qo'yib shunday tayoq ichida mana bunday gul o'stirish fokusi. Hop, kimisi. Bu komplektimizda mana bunday jihozlar bor. Va bu yerda esa mana bunday kumush rangli boyaga men sizga ko'rsatgan 1.5 metrli tayoqimizni kumush rangli varianti bu zakazamiz ichida mavjud. Keyingi zakazimizga e'tibor berasiz. Bu oddiy gul bo'lib ko'rinishi mumkin, lekin uchidagi narsasiga qarasangiz, bu yaxshi yonadigan narsa bo'ladi. Sirini hech kimga aytmaymiz. Sirli qutu ichiga nimanidir solsangiz, g'oyib bo'lib qoladigan xususiyatlari mavjud. Hozir men sizga qisqacha fokus ko'rsatib beraman. Buning uchun bitta kichkina narsa. Bu narsani bekorga qo'limga olganim yo'q. Bu sirli quti bo'ladi. Bu materialni materiyaga ko'chirish imkoniyati mavjud. Bu narsa orqali bu haqiqiy fantastika bo'lishi ham mumkin. Men sizga buni ko'rsatib beraman. Hozir esa mana bu oddiy quti bo'ladi. Qo'limni o'tkazyapman. Hech qanaqa narsasi yo'q. Bekorga plastik kartalarimni olganim yo'q. Men sizga shu fokusni qisqacha qilib ko'rsatib bermoqchiman. Qarang, solamiz. Va ichida g'oyib bo'ldi. Soldim. Bitta floramiz. Va mana qarasangiz hech narsa yo'q. Endi albatta ko'rinib qolgan bo'lishi ham mumkin. Men fokuschi emasman. Qo'ldan kelgancha internetda videosini ko'rgan holda sizga ko'rsatib berishga harakat qildim. Hop, keyingi zakazimizda so'ragan bo'lsak, qayerdan olib kelasiz? Boyaga bizani mana bunday kattaroq kichaytiradigan tayog'imizni, kattarog'i ham bor. Bu 2 metrdan oshadi uzunligi. Bu ham boyagidek to'rt xil ranglarda mavjud. Mana xuddi shunaqalardan olib kelganmiz va ularning qo'shimchasiga tanadan mana bunday komplektlari ham mavjud. Bu fokusimizda mana bunday matodan mana bunday gullar yaratish mumkin bo'ladi. Oxirgi fokusimizni sizga ko'rsatib o'taman. Endi bu fokusmi yo'qmi bilmadim. Bunda ikkita mavjud. Bittasi bu yerda, bittasi bu tarafda. Birsini ochamiz. Bu oddiy ramka deb o'ylagan edim. Va bu yerda ham oddiy rasm turadi deb o'ylagandim. Lekin bilsam noodatiy narsa ekan. Mana bunday tayog'i bor. Buni qanaqa maqsadlarda, qanaqa fokusda ishlatilishini bilmadim. Lekin shunaqadan ikkita yetkazib berganmiz klientimiz uchun. Bulardan tashqari yana zakazlarimiz bor edi. Ular o'tgan hafta kelgani uchun qisqacha Instagram uchun video qilib klientimizga jo'natib o'rgandim. Montaj jarayonida ularni ham qo'shib qo'yamiz. Klientlarimiz zakazlari bo'yicha yangi zakazlarni Xitoydan olib kelganmiz. Xo'p, bu yerdagilar barchasi noodatiy narsalar, barchasi fokusda ishlatiladigan narsalar. Xo'p, bu yerda birinchisi shunday narsa,
Bularni zakaz berish chog'ida barchasini videolarini ko'rib, qanaqa fokuslar ishlatilishini ko'rib o'rganib oldim, lekin barchasi hozir esimdan chiqib ketgan. Baribir hamma narsani ustasi qilgani ma'qul. Xo'p, bu yerda xuddi shunaqa narsalar, mana bunday qoplar ham bor ekan. Keyingisi shishani ichiga shundoqqina kirib ketadigan mana bunday fokusni kalita bo'ladi. Keyingisi xuddi shu 1.5 metrli uzun tayoqqa aylanadigan narsa. Ruchka. Ruchkaning fokusi aniq esimda yo'q, lekin oddiy ruchkaga ham o'xshab ketar ekan. Bunisi oddiy oyoq kiyim. Stenaga chiqqanda kiyaman dedilar. Mana bunisini fokusini o'rgana olmaganman. Shunaqa jihozlari bor. Va bu yerda ichidan quyon chiqadigan o'sha xaltacha shu bo'ladi. Bulardan ham anchagina ko'p olib kelganmiz. Buning ichida hali yana bor shu narsalar va mana bu zontikdan mana bunday narsaga aylanadigan xuddi o'sha fokusdagi narsa shu yerda bo'ladi. Va zakazimizni keyingi o'rinda bularni kechagi videoda chiqardim va bu yerda xuddi mana shu mini studiya bor. Softbox unga qo'shimcha ravishda mana bunday har xil fonlarni ham klientimiz uchun zakaz qilib olib kelganmiz. Har xil fonlari bor, har xil rangdagi. Bemalol xohlagan narsani sumka qilish imkoniyatlari mavjud. Va bu yerda mini studiyamizni o'zi bo'ladi. Yaxshigina qimmat xilidan, haqiqiy brendidan zakaz berganmiz. Mana ichida jodlari mavjud. Sizlarga ham Xitoydan nimalarnidir zakaz qilish, O'zbekistonga olib kelish xizmati kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Demak, bugungi kelgan zakazlarim shulardan iborat edi. Agar sizga ham Xitoydan nimadirlar kerak bo'lsa, bemalol bayerlik xizmatimizdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Siz uchun Xitoydan mahsulotlarni topib, O'zbekistonga yetkazib beramiz. Agar sizga shunday har xil turdagi mahsulotlarni O'zbekistonga yetkazib berish xizmati kerak bo'lsa, FLS Cargo servisimizdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.